Baytqo'rg'ondan uchastka qidirgan akalarim uchun fasadi 25 metrdan iborat bo'lgan 9 xona 7 sotuvli uyimiz sotuvda ekan. Assalomu alaykum, Chirchiq uy bozor kanali obunachilari. Bugun biz Baytqo'rg'on sentridamiz. Mana shu ko'rayotgan uylar sotuvda ekan. Men sizlarga полный обзор lari bilan ko'rsatib berguncha videoga like bosib turinglar. Narxini ham oxirida aytib o'tib ketaman. Bu uyimizning narxini egalari 125 ming otgan ekanlar, o'tib beradigan joylari bor ekan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shu va shunga o'xshagan eng yaxshi uylar faqat Chirchiq uy bozor kanalida.